Bitta ko'rishingizda o'zi girom qilib qo'yadigan uyimiz sotuvga chiqdi. Narxini sizga hozirdan aytaman. 210 ming dollar, lekin sizlarga kelishtirib beriladi. Uyimizning chiroyligini, go'zalligini ko'rdingizmi? Ota-onangiz bilan va oilangiz bilan kelib yashashingiz uchun tayyor uy. Qarang, uyimizning birinchi qavatini o'zida xoll, mehmonxona, yotoqxona, umumiy санузел, oshxonani ko'rishingiz mumkin. Oshxonada esa кухонный mebel, холодильник larni tayyorlab qo'yishgan ekan. Ikkinchi qavatida uchta yotoqxona, xoll, ikkita санузел mavjud. Uyimizning birinchi qavatidan podvalga tushib ketasiz, podvalni жилой qilib qo'yishgan ekan. Yozgi kunlarda tushib olib maza qilib dam olsangiz bo'ladi. Uyimizning yashash maydoni 270 kvadrat metr. Евроремонт, o'zingiz ko'rib remontlariga baho berasiz. Uyimizning yer maydoni 2 sotix. Manzilimiz Sergeli, Asrabod mahallasi. Hamma kommunikatsiyalar bor. Narxi 210 ming dollar, lekin sizlarga kelishtirib beriladi. Bitta layk ayamasiz. E'tiborchi rahmat, joninglar sog'.